Imom Motrudiy bag'rikenglik, mo'tadillik va ma'rifat ta'limoti mavzusidagi xalqaro ilmiy-amaliy konferensiyaga tayyorgarlik ishlari jadal suratda davom etmoqda. Xususan, konferensiya mehmonlari uchun shahar bo'ylab maxsus ziyorat tur tashkil etildi va birinchi manzil etib Imom Motrudiy maqbarasi belgilandi. Biz O'zbekistonga o'zimizning uyimizga kelgan shekilli yaratib, sevib kelamiz bunda. Chunki biz bir millatmiz. Tatarlar ham o'zbeklar bir tilda so'zlashar. Ham Maturidining merosi shulay tatarlarda minglar yillab saqlanib keladi. Bizda Finlandiyada Maturidiy merosini saqlab, o'sha vasatiya o'rta din bo'yicha yashashda bek mamnunmiz. Ham bu konferensiya kelib taqinda Maturidining buyuk merosini o'rganish uchun buyuk mehmonlar arasına keldik. Bek ko'p rahmat. O'zbekiston qadim islom medeniyetinin merkezi. Eski Mavranahar, Farg'ana bu yerde köptegen ulemalar, fuqahalar, mutakallimlar hayat sürgen. Samarqand qalasına İmam Maturidiyning qabrini ziyorat etib keldik. İnşallah ziyoratimiz qabul bo'lsin. Maturidiyning asarlari biz uchun eng ulkan qudrat, qazma. Ya qadriyat. Maturidiyning kitobi Tavhid, uniki Tavilat Qur'on asarlari tavhidlikdan keyin, bağımsızlıktan keyin hozir chuqur zertелib жатыр. Осы конференцияны ұйымдастырған Өзбек мемлекетінің ғалымдарына, ұйымдастырушыларға үлкен рахмет айтамыз.